Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bazar ve Biznes kanalının hurmatli obunachilari. Bugünkü videomuzda kuruluş uskunalari haqida bo'ladi. Ya'ni leysalar, aravalar, bir g'ildiroq, iki g'ildiroq, loy karetalar, yana bayoklar haqida bo'ladi. Video simkamiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini sallohaga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun. Hurmatli obunachilar, bir g'ildiroqli zambar arava, skuter balon, ruchkasi, konteyner sop. Narxi 430 ming so'm. Xuddi mana shuni, faqat ruchkasida farqi bor, ya'ni Toshkent turba qo'yilgan. Bunimiz narxi 400 ming so'm bo'lyapti. Farqi o'sha faqat ruchkasida. Mana cheklanmagan miqdorda tayyorlab beriladi. Konteynerda o'sha yonlisidan yasalgan 1.8 qalinlikda. Undan tashqari, xo'sh, 2 g'ildirakli aravalar. Hozir bu yerda Spark balon, keyin Damas balon bor. Narxi 600 ming so'm, hurmatli obunachilar. 600 ming so'mdan. Mana. Usti pitsiyasi zavodskoy qo'yilgan. Optim narxi 600 ming so'm. Leysalarga keladigan bo'lsak, leysalar 2 xili bor, 1 metrligi va 2 xili, 2 metrligi bor. 1 metrligi, 2 metrligi, ya'ni balandligi 2 metr, uzunligi 2 metr, eniga 93, turbasining qalinligi oyoqlari 1.6, kashagi 1.5, tevasidagi paddoni 1.7lik. Narxi 780 ming so'm. Xudo xolasa ko'proq olsa kelishtirib beriladi. Xuddi shu narsani 1 metrligi 650 ming so'm. 650 ming so'm. Bu ham albatta kelishtiriladi, hurmatli obunachilar, kami bor. Cheklanmagan miqdorda tayyorlab beriladi. Xohlasangiz 1 metrlik, xohlasangiz 2 metrlik. Xo'sh, bayoklar razmeri 1.75 ga 2.60, narxi 350 ming so'm bo'lyapti. Aravalarni aytib o'tdim, hammasi o'sha skuter balon. Yana mana bu 1 tonna 100 oha kelishimiz narxi 650 ming so'm bo'lyapti. Tagidagi loy kareta, ya'ni 1.45 ga 2.5, narxi 530 ming so'm bo'lyapti. Loy karetani kichinasi, ya'ni minisi, uzunligi 1.80, eniga 1 metr, chuqurligi 27 sm. Buni narxi 400 ming so'm. Yana bitta bayogimiz 205 ga 1, yo'q, 205 ga 260, narxi 400 ming so'm. Xo'sh, suvlishda etdim, oha kelishda etdim. Qo'y o'xirlarimiz uzunligi 2 metr, narxi 250 ming so'm, kami bor. Mol o'xirlarimiz uzunligi 260, narxi 400 ming so'm, ham kelishtiriladi, xudo xolasa. Bunisi chuqurdan, ya'ni 1.20 listdan qilingan. Chuqurroq varianti. Xo'sh, somon idishlarimiz, bitta somon shuni hisob turib, ipidan bitta kessangiz zakonni sig'adi. Ya'ni 1.17 ga chuqurligi 40, eniga 60, narxi 300 ming so'm. 1 tonnalik suv idishimiz, ya'ni suv yomkis, qopqoqli varianti. Narxi 750 ming so'm, xohlasa. Xo'sh, 1.5 tonnalik bu ham o'sha suv idish, yomkis. Narxi 850 ming so'm bo'lyapti. Xo'sh, loy karetalar standart, ya'ni lavoda ichiga tushadigan varianti. Narx, bunimiz razmerini aytib ketaman. 205 ga 1.20, chuqurlik 30 sm. Narxi 630 ming so'm, 430 ming so'm. Ko'proq esa albatta kelishtirib beriladi, cheklanmagan miqdorda tayyorlab beriladi. Plastmassa bochkalar. Xo'sh, 200 litrlisi bor. Hozir ichkarida 1.70ligi bor. Narxi 130 ming so'mdan sotyapmiz. Manzilni eslatib o'taman, Farg'ona viloyati Bog'dod tumani, Sho'rqishloq qishlog'idan bo'lyapti. Aloqaga chiqib ko'rasizlar, hurmatli obunachilar.